Assalomu alaykum Jahongir aka. Va alaykum Meni assalom. sindan iboratki, hozirgi ochilayotgan mana yangi partiyalar, muxolif partiya deymizmi? Qidirnazar Allaqulov yoki yana kimlardir partiyalar ochishga harakat qilyapti. Buni foydasi bormi O'zbekiston uchun kelajakda yoki yaqin kelajakda? Rahmat. Yashang. Juda ham foydasi bor. Mana boyagi so'zimni tugatdim-ku, o'sha kelajakda yana ham yaxshi bo'ladi. Bugun odamlarimiz uyg'onyapti deganim mana shunda. Qachonki jamiyatda xalqning uyg'onish o'sha potensialini bir deylik darajalarga qo'yib o'rganaman desangiz, uning boshlanish nuqtasi partiyalar tuzishdan bo'ladi. Faqat mana shu partiyalar tuzish bu siyosiy mas'uliyatni yelkamga olaman degan narsa. Demakki inson mana shu yerda chuqur tushunib yetib o'zini, kimligini, fitratini, o'tmishini, kelajagini hammasini idrok etib mas'uliyatni bo'yniga olyaptimi? Mana shu uning uyg'ongani bo'ladi. Aks taqdirda boyagi gap bo'lib qolaveradi, shoirlar yozaveradi uyg'on uyg'on xalqim deb, xalq uyg'onmay mudrab yuraveradi. Bugun siyosiy partiyalar mana tuzilyaptimi? Agar deylik 15 yil oldin, 20 yil oldin bo'lsa, bugungi darajada faollik ko'rarmidingiz? Yo'q. O'sha odamlar yetishdi. Masalan, SSRning oxirgi yillarida qayta qurish oshkoralik davri bo'ldi. Mana shu davrdan keyin juda ham siyosat faollashib ketdi. Hozir ham masalan deylik, agar shu hozir mayli ozgina bo'layotgan o'zgarishlar shunday davom etib turganda ham uzoq muddatda baribir yaxshilikka olib keladi. Ammo lekin bugun shu o'zgarishlarni tezroq qilish imkoniyatlari bor. Buning uchun mana shu partiyalarni qo'llab-quvvatlash kerak. Xalqning imkoniyati bugun o'zi bilan yuzma-yuz turibdi. Mana shu imkoniyatni ishga solib hokimiyatga egalik qilishi mumkin. Bu esa o'sha partiyalar bilan bo'ladi. Ya'ni kelajakda baribir mamlakatni boshqaradigan partiyalar bo'ladi. Bari yakka hokimlik chekinadi. Hozir endi yakka hokimlik bir kulminatsiyasiga kelgan davr dunyoda, lekin vaqti keladida u ham chekinadi. Mana shunday paytda siyosiy partiyalar faol bo'ladi va ularni ichida agar o'z millatini, xalqini, kelajagini, yaxshilikni o'ylayotgan odamlar qancha ko'p bo'lsa, mamlakat shuncha yaxshi bo'ladi.